Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve berekatuh. Aziz braderler, talib ilimler, tababet ihlasmentleri. İmam Suyuti rahimahullah'ın Tibbun Nabavi kitablarını audio tercüme şerhlaşta devam etmektemiz. Ötken dersimizde şahım, yani büyrek, atrafı, çarvi, yağı hakkında sohbetimizi yakınlagan edik. Bugün şair, yani arpa, Rus tilida yichmin haqida so'zni boshlaymiz. Arpa mizoji sovuq va quruqdir. Birinchi darajaga kiradi. Uning eng yaxshi navi oq arpadir. U bug'doyga nisbatan unchalik oziqaviyligi yuqori emas. Arpaning damlamasi yo'talda va tomoq og'rig'ida yordam beradi. U arpa peshob haydovchi vositadir. Oshqozonni bo'shashtiruvchi, chanqoqni qondiruvchi va isitmani tushiruvchidir. Zero isitmani tarqatib yuboradi u. Arpa damlamasi uning qaynatmasiga nisbatan ancha oziqaviyligi yuqoridir. Buqrot aytadi, arpa damlamasi 10 ta foydali xususiyatlarga egadir. Zero u bir vaqtning o'zida ham quyuq ham yumshoqdir. Issiqlikdan bo'lgan kasalliklarga eng yaxshi davo uchun oziqa manbaidir. Oysha radhiyallohu anhodan hadis keladi. Ular aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam isitma beradigan kasalliklarda, ya'ni kimki isitma qilsa unga arpa sho'rvasini buyurardilar. U uchun alohida arpa sho'rvasi tayyorlanardi, deydilar. Ushbu hadis Ibn Mojadan bizga yetib kelgan. Mana shu vaqtda arpa haqida shu bilan yakunlaganlar Imom Suyuti o'zlarini ma'lumotlarida arpa juda foydali mahsulot sifatida oldindan ma'lum. Arpa haqida qadimgi tabobatda Abu Ali ibn Sino ham o'z fikrlarini aytganlar. Arpaning suvi uning talqoniga qaraganda ko'proq oziqlidir deb ular aytgan edi. Bularning har ikkalasi xiltlarning o'tkirligini sindiradi. Umuman arpaning suvi tozalash xususiyati bor unda. Sepkilga qarshi issiq surtma shaklida ishlatiladi. Agar o'tkir sirka bilan pishirib, yaralangan qo'tirga qo'yib bog'lansa, uni tuzatadi. Arpani behi va sirka bilan qo'shib, podagraga qo'yib bog'lansa, chiqindilarning bo'g'imlarga oqishini to'xtatadi. Uning suvi ko'krak sohasiga foyda qiladi. Agar uni arpabodiyon urug'i bilan qo'shib ichilsa, sutni ko'paytiradi. Arpa uniga qashqar bedasi qo'shib biqin og'rig'iga qarshi qo'yib bog'lanadi. Arpaning suvi meda uchun yomon. Arpa talqoni va talqonining pishirilgani ichni to'xtatadi. Uning asal suviga aralashtirilgani, anjir bilan birga qaynatilgani shilliqli isitma bilan og'rigan kishiga ichiriladi. Biz mana koronavirusga qarshi 19 tavsiyada ham arpani aytuvdik. Rashid Usmonov ham o'zlarining kanallarida arpa va sulini isitmani bir zumda tushirishi haqida, demak, video manbalarida o'zlarini, demak, topgan ma'lumotlarini tajribalari bilan ulashgan edilar. Shuning uchun arpa, demak, juda shifobaxsh xususiyatlari bizga juda qo'l keladi. Albatta, bulardan foydalanishimiz kerak. Yana hadislarda talbina haqida eshitganmiz. O'sha talbina shuna bir bo'ktirilgan bir nonli bir shunday bir mahsulot. O'sha Rasululloh alayhissalom juda yaxshi ko'rib iste'mol qilganlar. O'shanda bundan yenglar, chunki men Rasululloh alayhissalomning shunday deganlarini eshitganman. Talbina bemorning yuragini tinchlantirib, ba'zi xafagarchiliklarni ketkazadi deganlar Oyisha radhiyallohu anha. Talbina suyuq bir sho'rva,
Kepak, süt, asal aralashtirilib tayyorlanadi. Uning nomi o'sha süt ma'nosiga beruvchi laban so'zidan yozilgan. Bu taomning shu talbina deyilishiga uning oqligi, suyuqligi bilan sutga o'xshab ketishi sabab deyishadi. Uni arpa uni va kepagidan tayyorlaydi. Ushbu sho'rva oshqozondagi achchiq balg'amli aralashmalar yig'ilib qolgan bo'lsa, ulardan tozalab, ularni tushirib yuboradi deyiladi. Kayfiyatni mo'tadillashtirib, og'riqni pasaytiradi, xushbo'y hid taratadi. Mana shunday arpa nonlari ham bor, uni yeyishga odatlangan insonga ta'siri tez bo'ladi. Madinaliklar arpa noniga odatlanishgan, ularning aksariyat oziqasi arpa noni hisoblangan. Shu bois arpa ularda qadrli va azizdir. Alloh taolo bilguvchiroqdir deydi. Ba'zi manbalarda keltirilgan ma'lumotlarda arpani uni qaynatmasi yumshatuvchi, o'rab oluvchi, yo'tal qoldiruvchi, qandli diabet va shamollashlarga qarshi quvvat beruvchi malham sifatida yaxshi naf keltiradi deydi. Mana ko'ryapmizki, hattoki qandli diabetni davolashda arpa, no'xat, demak, suvdan tayyorlangan Hind Tibet tabobatida shunday bir usullari ham bor. Tomoq burun xastaliklarida foydali hisoblanadi. Zamonaviy tibbiyotda arpa parhez sifatida keng ko'lamda ishlatiladi. Ya'ni uni o'sha qobiqsiz maydalangan doni, talqoni o'sha yormalari parhez taom sifatida qabul qilingan. Ich qotish mana shu qabziyat va semizlikda juda asqotadi. Antibakterial ta'siri aniqlangan. Undan hattoki ba'zi moddalar ham olingan ekan. Mana shunday ma'lumotlar keltiriladi manbalarda. Keyingi mahsulotimiz bu shaljam. Sholg'om ruslarda repa deyiladi. Sholg'omni doimiy iste'mol qilish ko'z nuriga foydalidir. Ya'ni ko'z nurini yaxshilaydi. Sholg'omdan tayyorlangan damlama qo'lni sovib muzlashida, qo'l oyoqlarni muzlaganligida juda foydalidir. Oziqaga sholg'om qo'shib iste'mol qilish urug'ni ko'paytiradi. Mana qisqa lo'nda muallif sholg'om haqida foydali xususiyatlarini aytib o'tmoqda. Demak, ko'z uchun, ko'z nuri uchun foydali ekan. Sovqatganda, muzlaganda qo'l oyoqlarda foydali ekan, urug'ni ko'paytirar ekan. Hozirda sholg'omni bilamiz, xususiyatlari haqiqatan keng. Xalq tabobatida ham o'zimiz ham doim shamollashlarda sholg'omni sho'rva iste'mol qilishga harakat qilamiz. Sholg'omli sho'rvalar juda foydali, har qanday shamollashlarni ketkazadi deymiz. U bir qancha xastaliklarga davodir. Uning tarkibida qand, mineral tuzlar, B1, B2, B6, PP, karotin vitaminlar, pantogen kislota, oqsil, karbon suvlari mavjudligi aniqlangan. Kaliy, kalsiy, temir, fosfor, natriy kabi moddalarga yaxshi to'yingan. Uni sholg'omni qaynatib pishirilgani shamollashlarga yaxshi dedik. Go'sht bilan pishirib iste'mol qilinsa, ko'krak tomoq yumshashiga erishish mumkin. Uning bargi peshob haydash xususiyatiga ega. O'sha bargidan olib suvda damlanib ichilsa, peshob haydovchidir. Bir universal dori sifatida uni undan foydalanishadi. Turli tuman kasalliklarda qo'llaniladi. U o'sha qaynatma tayyorlanib ichilganda tinchlantiruvchi dori vazifasini ham o'taydi. Og'izni g'arg'ara qilinsa, tomoq tish og'rig'idan xalos qiladi. Hatto mana milk kasalliklarida uning bargi, urug'idan ham juda yaxshi foydalaniladi sholg'omni. Demak, uni xomligicha ham iste'mol qilsa bo'ladi, qirg'ichdan o'tkazib. Ko'zga foyda, nafas yo'lini yaxshilaydi xomi ham. Yurak bezovtaligiga ajoyib malham bo'ladi. Hozirda mana oldindan ishlatiladi, sholg'omni qirg'ichdan o'tkazib, bo'g'im og'riqlariga, yallig'lanish joylariga qo'yilib, o'sha artrozlarda, osteoartrozlarda qo'llaniladi. Asal bilan aralashtirilgan sharbati yo'talga barham beradi, yo'talni harorat ko'tarilganda, tomoq og'riganda foyda beradi. Demak, sholg'omning bo'tqasi, pishirilgan bo'tqasi bo'g'imlarga tuz yig'ilganda uni xalos qiladi o'shandan.
Sharbati turli shamollashlarga qarshi ovoz yo'qolganda, bronxial astmada, tish og'riqlarida va antiseptik vosita sifatida ham ishlatiladi. Demak, xususiyatlari ko'p. Hozirda tabobatda uni qo'llash keng olib borilmoqda. Albatta, oshqozon ichak shamollashlarida, ba'zi yallig'lanishlarda, surunkali o'tkir darajadagi gepatitlarda xolestitit markaziy asab tizimini kuchli o'zgarish bo'lganda uni tavsiya etilmaydi iste'mol qilish. Urug'i erkaklik quvvatini oshiradi. Buning uchun 2 osh qoshiq maydalab tuyilgan sholg'om urug'ini idishga solib, ustidan 1 osh qoshiq asal qo'shib, yaxshilab aralashtiriladi. Kechasi yotish oldidan 1 bo'lak javdar noniga surtib yeyish tavsiya etiladi. 7-8 kun davomida, demak, iste'mol qilinsa, o'sha impotensiya deymiz, mana jinsiy quvvatsizlikdan insonni qutulishiga yordam beradi. Antibakterial xususiyatini ham aytib o'tdik. Mana shu sholg'om haqidagi ma'lumotlar edi. Keyingi mahsulotimiz bu sabir yoki sabur, aloe deb ruslarda aytadi. Aloy yoki aloy deb o'zbek tilida o'rganilgan. Aloy bu shunday o'simlikki, uni o'sha yetilgan va quritilgan barglari olinadi, kesib olinadi. Eng yaxshi aloe bu Sokotra, ya'ni Yemen bo'yidagi orollarda o'sadi. Uning darhaqiqat foydali xususiyatlari aynan yetilgan barglarida. Faqat shu 15 santimetrgadan uzun bo'lgan barglari kuchli shifobaxsh xususiyatga ega. Uni aloeni qishki, bahorgi mavsumda kesib olgan ma'qul. Shifobaxsh xususiyati yangi suvi olingan, sharbati olingan aloeda mavjud. Demak, uni yangi olingan sharbati eng yaxshi shifobaxsh xususiyatga ega. Aloe tabiati issiq va quruqdir va 2-chi darajaga kiradi. Agar uni boshqa dori vositalari bilan aralashtirsak, u o'zining yomon ta'sirlarini neytrallashi mumkin. Ya'ni uni boshqa dorilarni aralashtirganimizda yomon ta'sirlarini ketkazishimiz mumkin. Shuningdek, aloe shamollagan qovoqlarni, ko'z qovoqlarini davolashda juda foydali. Jigar tiqilmalarini tozalaydi. Demak, shuningdek, safroni, yoyilgan safroni siqib chiqaradi. Oshqozon yarasini yumshoq davolaydi. Yumshoq davolaydi, ya'ni chandiqsiz davolashda yordam beradi deb degan fikrdaman. O'zi bilamiz, aloeni dorixonalarda 1 ml'lik ampulalarda yog'li ko'rinishi mavjud. Uni teri ostiga qilinadi. Eski davrdan, o'sha chiqqanidan buyon ko'proq immunitetni ko'taruvchi sifatida oshqozon yara kasalligida qo'llanib kelingan. Usmon ibn Affon, Alloh rozi bo'lsin, radhiyallohu anhu aytib beradilar hadisni. Unga ko'ra bir inson Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'zining ko'zlaridan shikoyat qildilar. Ya'ni haj qilayotganda ko'zlaridan shikoyat qildilar kasalligiga. Rasululloh ularga aytdilarki, ko'zingga aloe qo'ygin. Ularga, ya'ni ko'zlaringga aloe qo'ygin. Salam ham ushbu hadisni keltirganlar, Imom at-Tirmiziyda ham yozilgan ekanki, darhaqiqat ikkita samarali davo usuli bordir, bu aloe va kuydirishdir degan hadis keltirilgan ekan. Lekin bir hozir esladim, boshqa bir hadisda kuydirishdan Rasululloh alayhi salom qaytganliklarini, o'shanda hijomani tavsiya qilganlar, kuydirishni tavsiya qilmaganlar. Endi bu yerda boshqa bir hadisda mana kelmoqdaki, eng kuchli usullardan hisoblanadi aloe bilan davolash va kuydirish. Endi kuydirishning ham o'z o'rni bor.
kerakli o'rni bor. Ba'zi kasalliklarda, ba'zi joylarda. Hozirgi zamonaviy kosmetologiyada ham aloe keng foydalaniladi. Ajinlarga qarshi husnda chiroyli qilish uchun aloe bargini olib, o'sha qaynab sovutilgan suvga solib, qaynatiladi. So'ng o'sha dokadan o'tkazib, sizdirib, sovutilib, turli losyonlar shaklida qo'llaniladi. Muzlatgichda saqlab foydalaniladi. Demek, hattoki lablar yorilganda, mana sovuqda lab yorilganda, o'sha aloeni suvidan tayyorlangan muz bo'lakchalarini surib yaxshilash mumkin. Muzlatgichda saqlagan holatda. Unga turli niqoblar tayyorlanadi, asal qo'shgan holatda, tuxumni oqini qo'shgan holatda, moychechak damlamasini qo'shib yuzga turli niqoblar tayyorlash xalq tabobatida bor. Oshqozon yallig'langanda, mana oddiy gastritlarda ham uning o'sha bargini siqib, 1-2 qoshiqdan 3 mahal ovqatdan yarim soat oldin bir oy davomida qabul qilinsa, turli gastrit oshqozon yallig'lanish kasalliklariga foydalidir. Mana shunday ma'lumotlar edi aloe haqida. Keyingi mahsulot bu sa'tar, timyan, tog' jambil bo'ladi. Timyan o'zbek tilida. Ammo uni agar arabiyga tarjima qilinganda hosho degan nom ham bor. Agar sa'tarni o'zini arabiydan to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilinsa, sa'tar deb kaklik o'tgan ham aytilar ekan. Uni rus tilida chabrets ham deyiladi, ba'zi joylarda dushitsa ham kelgan. Ammo bu yerda rus tili tarjimada timyan, aynan agar sa'tarni timyan deb tarjima qilsak, unda o'zbek tilida timyan tog' jambil bo'ladi. Tog' jambil deb olsak, agar uni sa'tar degan so'zini olsak, aytdik kaklikut bo'ladi. Hozir tog' jambil deylik. Tog' jambil sovuq va quruq mizojli 3-chi darajaga kiradi. U yil, ya'ni gazlar hosil bo'lishini kamaytiradi. Meteorizm deydi, o'sha meteorizm sabablarini ketkizadi. Og'ir hazm bo'ladigan taomlarni hazmini yengillashtiradi. Insonning tanasini chiroyli qiladi. Ya'ni tanasi, ya'ni ham chiroyli shaklga kiradi. Peshob chiqishini yaxshilaydi. Hayzni kelishini yaxshilaydi, kuchaytiradi. Va oshqozon jigarlarining shamollashlarini davolaydi. Uni ichimlik sifatida ichilsa, lentasimon qurtlar va turli xil gijjalarni o'ldiradi. Ibn al-Jawzi quyidagi hadisni keltiradilar. Ular o'zlarini uylarini tog' jambil va ladon bilan tutatardilar. Ya'ni tutatish o'sha xuddi isiriqni tutatganday. Ladan bu ladanam deyiladi. Bu o'sha uni ba'zi joyda o'zimizda ham ladan deyilgan, ba'zi tarjimalarda kundur, ya'ni murt daraxtiga o'xshash tikanli o'simlikning yelimi, o'sha olinadigan yelim deyiladi. Yo bo'lmasa mana shu to'g'ridan-to'g'ri o'sha ladan o'simligini o'zini kuydirib tutatish orqali uylariga mana shunday qilishgan. Demek bu o'ziga xos tozalovchi vazifasini ham o'tagan bo'lishi mumkin. Tog' jambil tabobatda ham qo'llaniladi. Uni iste'mol qilinganda insonni xushnud qiladi deyilgan. Tana a'zolaridagi tiqilma, o'sha tugunlarni ochishda, ko'krak ichi, qorin ichidagi a'zolarni, insonning yurak, miya, markaziy demek a'zolarni, hayvoniy hislar hamda mavqeini markaziy asab bo'lgan o'sha nafsoniy ruhga quvvat bag'ishlaydi deb kelgan. Keyingi mahsulot bu sandal. Sandal daraxti, sandalovoy derevi. Sandal daraxti sovuq va quruqdir. 2-chi darajaga kiradi. U qovoq, ya'ni ko'z qovoqlariga yaxshidir. Sandal daraxtini xushbo'yligini hidlash
hidini hidlash hamda uksus yani sirka va atirgulni hidlash turli xil bosh og'riqlarini davolashda yordam beradi. Davolaydi deyilgan. Uning damlamasini ichish jigarga quvvat beradi, jigarni mustahkamlaydi va chanqoqni qondiradi. Shuningdek u turli xil achchiq damlamalar tarkibiga qo'shiladi, shular bilan birga qabul qilinadi. Eng yaxshi sandal daraxti Makassari degan joyda, Makassar Indoneziyada o'sadi ekan. Keyingi mahsulot bu sanaubar. Semina yeli deyilgan. Yani biz bir marta shu yeli urug'i haqida gapirgandik. Piniya deb ham nomlangan edi. Sanaubar deb oldingi darslarda ham bir marta kelgan edi. Bu sanaubar urug'i demak issiq va ho'ldir tabiati. Ular issiqlik istadi. Urug'ning ko'payishini ta'minlaydi. Jinsiy mayilni kuchaytiradi. Sanaubar haqida mana shunday ma'lumotlar kelgan. Shu yerda yakunlaymiz darsimizni inshaalloh. Keyingi darsda dayin qo'y haqida, dad harfidan qo'y go'shti haqida so'z yuritamiz inshaalloh. Alloh taolo barchamizni afiyatda qilsin, ikki dunyo saodatmatlardan aylasin. Foydali ilm olib, uni boshqalarga ham ulashishni nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.